bo'lishi judayam yaxshi. Trening darsimizni men Zahiriddin Muhammad Boburning ko'p qator she'ri bilan boshlamoqchiman. Chunki bugun Zahiriddin Muhammad Boburning tavalludiga 542 yil to'ldi. Har qilsa vafo topqusi, har kimki jafo qilsa jafo topqusi. Yaxshi kishi ko'rmagay yomonlik qilamiz. Har kimki yomon bo'lsa jazo topqusi. Endi hurmatli o'quvchilar, siz ham o'zingiz yoshligingizda yod olgan kimnidir she'ri yoki maqolarini qaytaraman tog'lar ortida nido degan sadoga keladi. ona yerning onasidan o'g'lim degan nido keladi. Marhamat, Pakiza. Qalin tappay maqtan, o'rin tappay maqtan, qumar manaqshatdan, o'ynab o'sqa kuluvga, des narsaga qo'shiq bo'l, des narsaga asl bo'l. Adam bo'lam desangiz, tilavur umri mavlundan, o'g'an qayg'ursangiz. Rahmat. Xurshida xonimlar. Maqol bo'lsa ham aytsangiz bo'ladi. Holi yo'q jonimga baloli bo'ldi. Har ishniki ayladim, xatolik bo'ldi. O'z yerni qo'yib insor yuzlandim. Yo Rab, yetayinli yuzqarolik bo'ldi. Barakallah. Xurshida. Ayolni doktoriga ishi tushmasin, 100 yoshga kirsa ham tishi tushmasin, yegani go'sht bo'lsin, ilik shimirsin, kundan kun tiniqib rosa sevirsin. Hayotida bo'lsa ham og'ir kunlari, ro'zg'orida tugamasin yo bo'g'imlari, qo'shnilari hasad bilan boqmasin, uxlaganda pashsha uchun chaqmasin. Kimgadir yoqsa yoqmasa, ularga qo'shilib yig'lasharmidik? Biz baxtli bo'lamiz, Xudo xohlasa, Xudo xohlamasa uchrasharmidik. Rayhon gularingni yo'llaringiz, Melikut Xorabshon kunga oy chiqar, faqat